Salomatsizlarmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Og'aga qanday? Assalomu alaykum. Den sog'liq. Den sog'liq qanday? Bizni tanidingizmi? Biz Qizilbuloqda Bishkekda yashayotgan Qizilbuloq Moldoniyaz qavmining otidan keldik. Sizga kichkina yordam qilib, tarafga olib, o'rozongiz bilan qutlab, o'sha ukalaringiz otidan keldik. Bishkekda yashayotgan Qizilbuloqlar tarafidan. O'shaga shu o'rozaga kichkina podarkangiz bor. Bunavi 5000 so'mni o'sha ukalaringiz otidan nima qilasiz? Nimasi bormi? Nega? O'zinga 4 yosh qo'ying, bu hech qilmang. Xudo xolasa yaxshi bo'lib ketasiz aka. Yaxshi bo'lib ketasiz shuga. Ha. Shu atayi yoqa bering. Xudo Alloh taolo shifosini bersa yaxshi bo'lib ketasiz. Kel uni akamizga kichkina yordam. Bishkekda yashayotgan Qizilbuloqni ukalarini otidan mana bu o'roza tarafkasi kichkina ketasiz, bu bor. Amin. Allohu akbar. Alloh shifosini bersin, Alloh shifosini bersin. Yaxshi bo'lib qolasiz.